sharhlovchi bu shikolad emas. Hammaga yoqishi shart bo'lgan. Biz mukammallikka da'vo qilayotganimiz yo'q. Chunki UzReport yaxshiroq taklif berib kelgan shu paytgacha. Har holda shu narsa qo'lidan kelmasa, kech bo'lmaganda xalaqit berish kerak edi. Nimaga? Bu bizning katta xatoimiz bo'lgan. Futbol TV kanali Afrika Chempionlar Ligasi va O'zbekistonning Jahon Chempionatiga saralashdagi o'yinlari translyatsiyasini qo'lga kiritdi. Sport kanali esa A seriyani Futbol TV'dan yulqib olib, javob qaytardi. Keyin UEFA tasnifidagi barcha musobaqalar paketini sotib oldi. Bu kanallar o'rtasidagi qo'shtirnoq ichidagi jangning boshlanishini bildiradi. Voy, men Afrika ham ketdi. Futbol chiqib ketamiz umuman. Sport telekanali o'zi pul ko'tarib yurib, xalqimaydi hech qayerda ishlasam. Shunday o'yinlar borki, nol ham qo'ygim kelmaydi, to'g'risi. Muammo borligini tan olaman. Savol berganimda ular ham xuddi shu narsani aytadi. Sizlarning kanalni hech kim ko'rmaydi. Demak, Superligaga qancha reklama keladi deb o'ylaysiz? Qancha daromad qilamiz deb o'ylaysiz? Mana ikkitasi sportimizda ishlaydi. Voyaga zo'r mutaxassis qayerdan keladi? Yaqin kelajakda hech kim ko'rmay qo'yadi televizorni. Balkim hozir tanqid ostida qolib ketarman. 3,5 milliard daromad qiladi. Ko'tar. Kamera yapsan bu ishni mumkin. Davron Fayziyev bilan Xayrulla aka Hamidovni orqaga qaytarish hech fikri o'tdimi? Negadir ular qanaqadir boshqacha hisob-kitoblarga ishonishadi-da. Shundan kelib chiqib, ba'zan sharhlovchilarni ham efirni o'qtashamiz. Pluslari juda ko'p. Qo'rt uchama ochilib qolar balkim. Biz ham o'sha yerda tugagan edik. Bizda unaqa reyting yo'q. Dangal loyiha bor.